Akalarımız 07-06'la Qatar'a geldi. Sizlerle 07'lerde tanıştırıp ötemiz. Avvalı her doğum gibi sizlerle aylantırıp kürsetemem. Akalar 07'li gen. İçlere radlı. Gezgen bezingen bir uğradı. Nahrın kaçı da yapız? Rolumuz yem anlaştırıp bugün akın. Spartan yürü okup bugün. Bana akalarımız tablo olandan kürsetip ötemiz. İçine akalarımız tuğunu yıkıp bugün ben de yaptı. Kısımlarım bana akalar. Batır diye. Faqat jigulimiz. Jigulga batır qilaveramiz akalar. Balonlarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, bo'lmasam, salonlarni ko'rsatib o'tamiz akalar sizlarga. Va orqa tomondan oldi tomon ko'rinishlari mana akalar. Va tom qismlari va yalamkalarimizni ham ko'rsatib o'tamiz akalar sizlarga. Akalar ishi yopilishlarini ham ko'rdinglar, vahshiy zo'r. Maşina polni şumka bo'lgan akalar. Orqa tomon pol qismlari mana akalar, ulanmagan, qilinmagan, holati yaxshi. Suvayi butun mashinani. Bo'lsam, akalarimiz 07-06'lar qatoriga keldi. Sizlar bilan 07'larda tanishtirib o'tamiz. Avvalo har doimgi sizlarga aylantirib ko'rsataman akalar, 07'ni keyin dokument holatlarini so'rab o'tamiz. Bo'lmasam, balon qismlari yaxshi, zo'r. Motor holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Yili necha ekan buni? 2008. Motor holatlari yaxshi. Mo'z korobkalari zo'rmi aka? Ko'rib turibsizlar. 5 talik korobkamiz. Suvaylari yaxshimi aka? Unaqa stressi kaltay bo'lmaganmi? Ustini o'zi sepilgan ichlari radnoy. Ichlari radnoy. Gazgan, benzingan yuraveradi. Narxini qancha deyapmiz? 3,5 mingdan o'tib beramiz. Xo'sh, bo'lmasami, hurmatli obunachilarimiz, sizlarga ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz akalar. Mashinamiz polni shumka bo'lgan deyapti, ko'rib turibsizlar, ichki holatlarni va pol qismlari akalar, qora polga tashlangan signalimiz, shihol va kojinli barlarimiz bor va rolimizni ham almashtirib qo'ygan ekan. Spartan yuroq qilib qo'ygan, mana akalarimiz tablolarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ichini akamiz tuning qilib qo'yganman deyapti. Xo'sh, bo'lmasam, old tomondan orqa tomon ko'rinishlari mana akalar, ko'rib turibsizlar va tom qismlari, mashinaning holati vahshiy zo'r. Mezgar punktlarimiz ham bor. Eshik yopilishlari ham vahshiy zo'r akalar. Orqa eshiklarimiz, ko'rib turibsizlar. O'zi tortilgan. Bu akalar eshik yopilishlarini ham ko'rdinglar, vahshiy zo'r. Mashina polni shumka bo'lgan akalar. Mashinaning holati zo'r, 07ni vahshiy zo'r akalar. Mana old tomon ko'rinishlari. Orqa tomonlarni ham ko'rsatib o'tamiz akalar sizlarga. Mana hurmatli akalarimiz, ko'rib turibsizlar holatlarini va o'zini orqa chok qismlarini ko'rsatamiz akalar. Hamma yo'g'i radnoy o'ziniki. Zapaski balonimiz ham bor ekan akalar. Gazlarimiz bor. Tayyor pol qismi radnoy, sepilmagan o'ziniki akalar, ko'rishlar mumkin. Holati vahshiy zo'r. Telefon nomini aytib o'tamizmi aka? 99-lik. 99-lik 912 42 40. Hurmatli akalarimiz, kimda-kim shu 07 qiziqadigan bo'lsa, boyaga aytib o'tgan telefon nomeriga telefon qilib bog'lanishlar mumkin. O'zbekiston vaqti bilan kunduzda hammaga rahmat. Keyingi 07larga o'tgan bo'laveradi. Aka, bozoringizni bersin. Aka, buni ham ko'ramizmi? Xo'sh, bo'lmasam, akalarimiz, sizlarga umumiy ko'rsatib beramiz. Keyin motor qismlarini dokumentlar bilan sekin tanishtiramiz. Mana akalar, old tomon ko'rinishlari mana ko'rishlar mumkin. Buni ham balonlari ozgina churgan, lekin holati yaxshi. Motor holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Mashina gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Mana akalar, motor holatlari. Buni yili necha ekan? 2008. Traktor.
Hadi oy, mostlari yaxshi karobkalari. Narxini qancha deyapsiz? Narxi 3.5 deyapti. 3.5 dan o'tib beramiz. O'tib beramiz. Xo'sh, bo'lmasam akalar, ichki salonlarni ham ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizlar, ichki tomonlari akalar, bunday ish yaxshi kelganimiz, holati yaxshi. Pol qismlari mana akalar. Faqat Jigulimiz. Jiguliga batir qilaveramiz akalar. Sizlarimiz ko'rib turibsizlar, chexol va barlarimiz bor. Oltomon tarpedalarimiz, mashinamizni xo'sh, akamiz barter qilaveramiz deyapti Jigulilarga mana orqa. Oldindan orqa tomon ko'rinishlar mana akalar. Va tom qismlari va orqada oltomon ko'rinishlarini ko'rsatib beramiz sizlarga akalar. Ishlarimiz ko'rib turibsizlar holatlarini. Suvga holatlari mana kerak. Orqada oltomon ko'rinishlari mana kerak. Ko'rishlar mumkin. Tom qismlari endi sizlarga orqa kapotlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Akalar gaz balonlarimizni ham ko'rib turibsizlar. Orqa tomonlarini ko'rsatib beramiz. Mana orqa tomon ko'rinishlari mana kerak. Va orqa tomonlar akalar ko'rib tursa holatlari vabshe zo'r. Xo'sh, bunda ham pollarni ko'rib turibsizlar akalarimiz. Pol qismlari va zapaska balonimiz bor. Telefon nomer aytib o'tsak aka. 99. 99li? 474. 474 5255. 5255. Hurmatli akalarimiz, boyaga aytib o'tgan telefon nomerga telefon qilib bog'lanishlar mumkin O'zbekiston vaqti bilan kunduzi. Hammaga rahmat, bo'lmasam keyingi avzolarimizga. Bo'lmasam akalarimiz, mana 07 qatorlarda yuribmiz, yana bitta 07imiz bilan tanishtiramiz. Dokumentlarni sizlarga egasidan so'rab beramiz. Avval assalomu alaykum, bozoringizlar bersin. Yili nechchi buni? 2008 aka. 2008. Holatlari yaxshi, motor holatlari, rasxodlari yo'q, mos karobkalari yaxshi aka. Akalar, motor holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Qancha deyapsiz buni? 35 million. Bunda kraska holatlari qanaqa aka? Bunda ham shu. Balonlarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, bo'lmasam, salonlarni ko'rsatib o'tamiz akalar sizlarga. Bu ko'rishlar mumkin, oldi eshigi. Apshipkalarimiz holatlari yaxshi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, do'stlar. Va ko'rib turibsizlar, pol qismiga qora poli tashalgan, sidalarimiz chexol va old tarpedalarimiz ko'rib turibsizlar. Va old tomondan orqa tomon ko'rinishlari mana akalarimiz, orqada kolonkalarimiz ham bor ekan va tom qismlari akalar. Orqa tomonlarini akalar mana ko'rishingiz mumkin. 07 ga qiziqadigan bo'lgan akalarimiz bemalol qiziqishingiz mumkin. Akalarimiz strashni kaltak yo'q, suvayi butun deyapti. Va orqa tomondan old tomon ko'rinishlari mana akalar. Va tom qismlari va kolonkalarimizni ham ko'rsatib o'tamiz akalar sizlarga. Xo'sh, orqa kabutlarni ham hozir sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz akalar. Mana bu orqa tomon ko'rinishlari. Xo'sh, akalarimiz orqa kabutlarni ham ko'rsatib beramiz. Mashinamiz gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Xo'sh, bo'lmasam sizlarga orqa kabutni pol qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz akalar. Orqa tomon pol qismlari mana akalar, ulanmagan, qilinmagan, holati yaxshi, suvayi butun mashinani. Xo'sh, bo'lmasam sizlarga telefon nomer so'rab beramiz egalaridan. Telefon nomerni aytib o'tamizmi akalar? 90li. 506. 506. 5575. 5575. Hurmatli akalarimiz, boyaga aytib turgan telefon nomerga telefon qilib bog'lanaverasizlar. O'zbekiston vaqti bilan kunduzi. Hammaga rahmat. Keyingi amzolarga ketdik bo'lmasa.